Assalomu alaykum aziz obunachilar, uzoq yaqindan kuzatayotganlar. Bu qismga haftaning yakshanba kuniga Cobaltlarda обзор ni qilganmiz. Endi ikkita uchta Cobalt bor, bitta orasida Gentrasi bor, akalarimiz ham bor ekan. Qo'shib ketdik Gentralarni ham oralariga. Aybga buyurmaysizlar, lekin puli yengil и variantlarga Cobaltlar topib qo'yganmiz. Video davomida ko'rasizlar, yoqsa like bosishni ham unutmanglar. Issiq o'ta ham qattiq bo'lyapti. Mabodo video davomida bir adashib ketgan bo'lsa, tilimiz sepich ketgan bo'lsa, aybga buyurmaysizlar. Kommentda har xil so'kish bo'lmasin, jigarlar. Sizlar uchun harakatdamiz, bosaverasizlar. Haftaning yakshanba kuniga Cobaltda qator o'tdik. Xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib Cobaltlarni narx-navolarni yorib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa har doimgidek aytib o'tgandek layklar bosib, kommentga o'z fikringlarni qoldirib, yana qanaqa mashinalar qiziq shuni yozib ketsanglar, sizlar so'ragan mashinalarni ekraninglarga taqdim etamiz. Xullas, 2025-yil birinchi Cobaltimiz, краска si toza. Mashinamizga hech narsa qilinmagan ekan. Avtomat коробка, ABS, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Zavod balonlarda. Ana salon holatlari. Bitta ko'ri tashlab qo'yibdi, evakor. Yurgani qancha edi, aka? 15 ming yurgan. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. 2025 bular qanaqa pozitsiyasi, aka? Hali MSM, PMSM deydi. O'zi. Oddiy, ha, o'zimiz 2025lar hali. Oddiy, jaydarisidan, chopadiganidan. Puli nechi pul? 12 mingdan tushib beramiz. Rostdanmi, aka, yana men anaqa 12 ming kami bor. Nasiya savdo variantchi, aka? Barter bor, nasiya savdo. Nasiya savdo yo'q, barter bor, aka. Savdo qilganlar bo'lmadimi? Hammasi bo'laveradi. Generalniy oldi sotdi hamma dokumenti bo'laveradi, aka. 11 400 ga bermadinglar. Ustiga yursa berasizlar. Telefon nomer qiziqqanlar, aka. 50 185 57 57 qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Keyingisi qaysi, Azim aka, keyingisi? Keyingisi narigi. Bitta o'tirdi. Uchinchisimi? 935. Bu ham bor. Xo'p. 2019 краска. Nima deysiz? Ha. Nima deyiladi u? Пятно dedim, kosmetika deyiladimi endi bu, aka? 220 ming. Yumshoq balonlar qo'yilgan, 220 ming yurgan. 220 ming yurgan mashinamiz, mana salon holati, чехол lari bor, evako ko'riklari bor. Ozgina bor. Mana. Qayerda? O'sha kiloda. Крыло da pastida. Xo'p. Pulichi, buni puli, aka? Aka, 2019, 220 ming, bitta пятно si bor. Puli Bitta пятно si bor. 8400 o'tib beramiz. 8400 kami bor. Shunday so'm. Variant, variant. Variant faqat Qo'rg'on tepaliklarga 1 yildan 2 yilga beraveraman. Aka, 3000 4000 puli bo'lsa. 3000 4000 puli bor. Qo'rg'on tepaliklarga 1 yildan 2 yilgacha variant chiqaveradi. Chiqaveradi. O'zaro nasiya. O'zi bank banksiz o'zaro nasiya solib bo'laveradi. Boshqa yo'qmi, aka? Bitta shumi mashinamiz? Bor, 24 avtomatlarimiz bor, aka. 24 avtomat bor. Yana qanaqa bor? Nexus 3larimiz bor. Nexus 3lar bor. Telefon qilib olsam, u yog'ini Telefon kelishsa qilib bo'laveradi, aka. Ko'rib bir bemalol bo'lganda. Telefon nomeri, aka? 88lik 88lik 990 990 49 90. 49 90 ga aloqaga chiqaverasizlar. Berilaveradi. Ha? 3000 bilan berilaveradi. 3000 bilan berilaveradi. Bo'ldi, aka. Bu-chi bu, aka? 18 mi? 2018 navbatdagi Cobaltimiz. Краска lar qanaqa, aka? To'rtta detalda краска si bor. Ichiga o'tmaganmi? Suvalar butunmi? ABS, konditsionerlar bor. Konditsioner, ABSlari bor. Puli yengil, aka. Metan gazlari bor. Mana balon holatlari. Шумка lar bo'lgan, чехол, evakor, polilargacha bo'lgan ekan mashinamiz salon holatlari. 316 ming yurgan. Video registratorlargacha bor. Xo'p. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. 6700 kami bor. Mashina bo'lib, pulidan yo'naman deganlarga ham bo'laveradi. Eski mashinasini olib kelsa ham barter qila olamiz. Mana bo'lsa. Qanaqa mashina bo'lsa ham bo'laveradi. 91lik 611 01 21. Ushbu nomerga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 19. 19 Gentra. Краска Ikkita detal, bitta пятно bor. Ikkita detal, bitta пятно. Затемнить kameralari bor. Xo'p, optiralar bor. Oldi американка mi? Hamma yo'g'i bor. Gen ham chiqaveradi. Xo'p, американка optiralari bor. 3-pozitsiya avtomat. Metan, propan nima dedingiz? Benzin. Mana balonlar yaxshi ko'rinmaganlarga mashinamiz benzinda. Yurgani qancha dedingiz? Чехол lari, mana salon holatlari. 240 ming yurgan, evakor ko'ringlar, mana lyuklari ishlab turibdi. TS monitorlari bor. Puli nechi pul edi endi oxiri? 78 dan ichi tushib beraman uka. 7800 kami bor. Gen chiqaradi dedingiz a? Gen chiqadi, o'zim gen qo'yganman. Xo'p, o'zi gen qo'ygansiz, gen chiqaradi. Qiziqqanlar telefon nomer. 91lik. 611 01 21. Barter yo'llari ham bor. Barterdan bo'laveradi, yo'q mashinalarga. Variant qilib bermaysizmi bitta hamda aka? Yo'q, yo'q, nasiyadan zerikdim. Pul berishmayaptimi? Yo'q, oxirida aynishib qolyapti. Erkakman degan odam tanimay qolyapti. Xo'p, bo'ladi aka. Xullas, variant yo'q ekan, faqat naq yoki barter yo'llar bor ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Akamizga Gentra и Cobaltlari bor ekan. Xo'p, navbatdagi Cobaltimiz 2021-yil. Kraska tozamidi aka? Kraskasi toza. Ha, balon holatlari mashinamizni bekig'imi? Ha, salonlari bekiq aka mashinamiz. Xo'p, sherigida kalit ketib qolibdi ortidan, mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. ...2021 to'rt avtomat, ABS konditsioner hamma yo'g'i bor, kraskasi toza. Gaz pazi qanaqa buni? Gaz bormi, metan, petan? Puli nechi pul? Propa. Propa aka. Propa. 6,5 ming. 6,5 ming Qolgan to'lovi bor. qolgan to'lovi. Nechi puldan to'laydi? 17 oy. Nechi 2 puldan? million 770 mingdan. 2 million 770 mingdan tushadimi yo bir xil to'laydi? Bir xilda. Bir xilda to'laydi. Ha. 6,5 ming pul bersa olib ketaveradi. 50 lik. 50 lik. 507 507 42 12. 42 12 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mo Gentrani qo'shib ketaymi? Qaysi Gentra dedi? Hoji aka. Xo'p. 15. 2015 kraska. Ikkita kilo, bitta petno. Ikkita krilo, bitta petno. Kapot. O'sha balon mashinamizda uchinchi paytda avtomat lyuklari ana ishlab turibdi. Ha, salon holatlari. Evakor va barmar tez motor. Akalar o'tib olay shunday. Va mana ortidan ko'rinish holatlari zaten kamera i 10 nomerlarda ekan. Bu Azim aka gempen chiqami bu? Bu Azim aka gempen chiqami bu Gentra? Chiqadi. Yenidan chiqaradi. Ko'radi 2 yilga. 2 yilga. Puli nechi pul? Puli 68 dan ichi tushib beramiz. 6800 kami bor. Variant. Yo'q, yo'q, barter bor. Faqat naqd. Ha, naqd. Qiziqqanlar telefon nomer 93lik. 93lik. 071 Ha ha. 1500 24 soat yonib. Nechi pul deysiz o'zi pulini naqdga? 6800 jicha kami bor. O'zi nechi pul qildi bozor? 64 64 yarim. Bermadi, suyursa berasiz. Beriladi. Xo'p bo'ladi aka. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, navbatdagi Cobaltimiz 2025-yil 28 ming yurgan MCM-mi? Ha, Midnight ekan. Midnight, ha, kraska toza. Mashinamiz chiroyli holatda. Balonlari заводской va salon holatlari. Evakor ko'riklari bor. Yurgani qancha ekan buni? Yurgani qancha dedingiz? 28 ming. Xo'p, kraska toza. Midnight. Gaz pas qo'yilmaganmi shu? Metani bor. Metan gaz qo'yilgan. Puli 11800 11800 kami bor. Variant bo'ladimi? Variant yo'q, bank qilib beramiz. Bank bo'ladi. Barter bo'laveradi lekin. Dokumentlar gempen chiqaveradi. 30 olish kerak. Bu yilda nechi buni? Navbatda esa 2018. Kraska nechi foiz? 50-60 foiz? Shumka bo'lgan. 331 ming yurgan. Polilastalari bor. Tomigacha shunga bo'lgan orqalari. Tomigacha shumka bo'lgan. Mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul buni shef? 6300 dan tushib beramiz yaqin aka. 6300 kami bor. Bu gench qo'rami? Gen chiqadi. Zatlimit kameralargacha bor ekan, ha? Yurish turish xudo xohlasa zo'r. Dokument gen chiqadi, yurish turishlari zo'r. Suvaylar butun. Butun aloqasi ular yo'q. Bemalol tekshirish bo'laveradi. Oltini pastida bo'lamiz obunachilarga. Oltinni past emas, 6300 hozir. Nechi pulga qilishdi o'zi? Bozor. 5700 qildi. Bermadingiz. Yugursa berasiz. Telefon nomeri qiziqqanlar. 93lik 93lik shu Eko Cobaltga 253 253 59 59. 59 59 aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasanglar 25, xohlasanglar 18, ha? Yana bitta nomer. Ha, ayting. 90lik 90lik 386 386 19 36. 1936 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 2014 Cobaltda qatorda yana bitta Gentramiz. 2014 Amerikan Optralari bor. Nechinchi paysa bu 2 mi? 1 yevro. 1 yevro. Konditsioner bor. Konditsioner bor, metan gazlari bor. ABS yo'qmi? Yumshoq balonlari bor o'zi ham. Чехол lari, o'ryoqlari, mana salon holatlari. 270 ming yurgan. 3 dona пятно bor kichkina mana mana shu yerda. Xo'p, hozir. Qar. Mana shu yerda mana shunday пятно si bor. Aha. Ikki kalinkada mana shu yerda bor. Qolgan butun hali yo'q. Suvarlari butun, mashina страшный удар i yo'q. Puli nechi pul? 6800 kam bor deyapmiz. Ammo оформление ga. O'tkazib olish kerak. 6800 kam bor, o'tkazib olish sharti bilan. Aha. Faqat naqd. Barter marter ham yo'q. Nechi pul qilishdi bozor? 6100 beryapti hozir. Bermadingiz. Bermadim. Ustiga yursa berasiz. Yursa beraman. Pul zari. Ketaman shuning uchun. Ha, Rossiyaga ketasiz, mashina sotib olish kerak. Telefon nomeri qiziqqanlar aka. Так, 50lik 50 545 545 86 86 74. 74 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozorlar bersa, sog' bo'ling. Mashina paxta ko'p bo'ladi aka. Navbatdagi Cobalt'imiz 2015-yil 3-pozitsiya, yili pastroqlardan ko'rsating deganlarga konditsioner обрез lari bor ekan. Поколение propanmi aka? Propanlari bor поколение. Краска lari-chi aka? Краска, чехол. Ikkita пятно si bor xolos. Yurgani 453 ming poli lastalari bor. 3-pozitsiya ekan. Mashinamiz yaxshi holatda. Mana ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Pulichi buni aka? Puli Pulini 6,5 dan o'tib beraman. 6,5 ming kam bor. Nasiya savdo variant, Barter qilishimiz mumkin. Variant. Berishimiz mumkin. Variant yo'q. Yo'q. Barter yoki bank iloji bor. Savdosi bo'lmadimi aka shu payt? Yo'q endi. Endi. Hozir oldik. Ha, oldingiz. Ha, xudo xohlasa 3 yil bo'lsa sotamiz. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeri 91lik 91lik 602 602 92 44. 92 44. Bitta shumi yana bormi? Nima deysiz? Bitta shumi yana bormi? Bor, 19 bor, avtomat. Bo'ldi, qo'shib qo'yaylik. Xo'p, 2019-yil navbatda esa avtomat коробка и qora faralar qo'yilgan ekan. Midnight'lik. 19. Alaykum assalom. Mashinasi bir dona пятно si bor. Bir dona пятно si bor. Шумка mashinamiz start stop deyapti ana. Start stop. Ha, salon holatlari. Qog'oz. Bir dona пятно si bor ekan 2019 mana ortidan yonboshlaridan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul? Pulini 8700 ozgina chiqaman. 8700 kam bor. Variant variant bormi yo'qmi? Variantlari yo'q. Faqat naqd. Bankka bera olmaymiz. Barter bank yoki naqd. Naqd. Gen pen dokumentda muammoga chiqaveradi. Generalni har kuni chiqadi. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeri qiziqqanlar. 90lik 060 060 60 07 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringlar bersin, sog' bo'linglar. Xo'p, sakkiz kelasizlar emasmi? Xo'p bo'ladi. Jigarlar, mashina bozori qattiq bo'lyapti lekin. Davom ishda davom etamiz, harakat qilamiz yaxshi mashinalarni обзор qilishga. Navbatdagi Cobalt'imiz 2020-yil 137 ming yurgan ikkinchi pozitsiya. Краска lari qanaqa endi, shef? Yumshoq balonlari shilingan, sachilgan. Xo'p, родной o'ziniki. Чехол, poli lastalari bor. Nimalarni ko'rib qo'ying, oshna-oshnalarni ko'rsatib. 137 ming yurgan ekan, a? 137 ming yurgan. Xo'p, mana. Oshna moshinalari ham заводской. Shilinganga sepilgan xolos. Xo'p, bo'ladi. Gazi metan propanmi? To'rtinchi поколение. Metan. Xo'p. To'rtinchi поколение metan gazlari bor mana ortidan, yonboshlaridan ko'rinish holatlari. Pulichi aka? Pulni yaqinlashtirib ayting, obunachilaringizga Aha. 7800 qilib beraman. 7800 o'tib berasizmi ozgina xayriga? O'tib beraman. Dokumentlar GMP hamma hujjat bo'laveradi. Yarimga keyin chiqaveradi. Yurish turishi zo'r xudo xohlasa boshlanadi. Umuman zo'r. Расход lari yo'q, a? Telefon nomeri qiziqqanlar. 88lik 439 07 84 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling.